ostida sahnamiz markaziga kuchli ayol matonati yengilmas saboti bilan O'zbekistondagi birinchi biznes xonimi desam mubolag'a bo'lmaydi. Katta biznes oilani barpo eta olgan inson. Starshiy direktor Dilbar xonim Usmonova. Dilbar xonim Usmonova. Assalomu alaykum, hurmatli yangi yer shahri. Hammangizga mana shu bugungi ajoyib roza ayyomimiz muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar. Mana hozir ko'rib turibmanki, shunaqangi ko'zlarim quvondi. Haqiqatda, birinchi mana shu 1.5 yil ilgari yangi yer shahrida hech qanday grillif haqida ma'lumot yo'q edi. Qarangki, mana shu kichkinagina fursat ichida 1.5 yil inson boy bo'lish uchun, hayoti o'zgarish uchun katta surukmas aslida. Biz sizni birinchi zomiga taklif qilishganda, Zeboxon tadbir qilganlarda, shu dedi, mashalloh, hali shundan shunaqangi katta liderlar chiqadi, mana ko'rdingiz ko'zingiz bilan. Qarangki, mana hozir Sirdaryoda eng birinchi menejer, eng birinchi starshi menejer. Xudo xolisa eng birinchi direktor statusiga chiqadigan Zeboxonimizga qarshilaringiz bo'lsa va Zeboxonim ketidan keladigan mana uchta o'zlarimi, ya'ni menejerlari bor. Umidaxonim bugun kela olmadilar, sabablari bor. Xursandchilik sabablari ozgina lechenyada ekanlar. Va ulardan keyin mana Shahlo xonim, Mahbuba xonim, tez kurlada Marhuba xonimni ham tabriklab qolamiz. Qarangki, yangi yer xudoxo o'zi kichkinagina joy, lekin shu joydan qarangki qanaqangi kuchli liderlarimiz chiqib kelyapti. Men hozir o'tirdim, mana shu yaqinda 170 ta inson O'zbekistonda, ya'ni nimaga borishdi, nimaga? Yigit Sharmshohga borib dam olib keldikdi. Butun samolyot faqat O'zbekiston, ya'ni Grinlik oilasini samolyotda bo'ldi. Shunda men juda ham zavqlanib ketib, aynan mana shu Zeboxon Tashmatovning komandalarimizdan 24 nafar inson tekindan tekinga mazza qilib Sharmshohda dam olishdi. Siz ham xohlasangiz, siz ham shu joyga borishingiz kerak. Va shu joyda shunaqangi chiroyli bulbuli go'yo bo'lib, marketingni shunaqa chiroyli etgan bizani nazarimizga tushgan Nizoxonim, sizga ham rahmat, sog' bo'ling ilohim. Va tashkillashtirgan intervyularimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana ko'ringki, bugun havasini biz mana bu insonlar qila oldimi, siz ham bemalol qila olasiz. Albatta, Zeboxonim Tashmat va bo'lishlarga sababchi bo'lgan bitta inson bor. Lekin bizani qarangki, oilamizda har doim umr yo'ldoshimiz yo'q, bizani oldinga yoki orqaga, ya'ni nima desa, olib ketadigan insonlarimiz bor. Shuning uchun Shokatjon, shetda bo'lsangiz, qo'lingizni bitta ko'tarib olsangiz, front orqasida juda ham zo'r ish qiladilar. Har doim registrati, har bitta mahsulotlarni joy-joyda qilib yetkazib beruvchi inson. Tashakkur deyman. Ilohim umringizga, baxtingizga ko'z tegmasin. Ilohim qo'sha qarib farzandlaringiz rohatini ko'ringlar. Mana qarangki, hozir bizda boya qizlarimiz to'sib qolishdi. Agar vaqtingizni qizg'anmasangiz, agar 5 daqiqa ayasangiz, mana shu joyda qo'yib bersangiz shuni sharmshoh xizmatlarini. Nima uchun bu narsa aytmoqchimanki, qarangki, hayotda inson dunyoga keladi. Nima uchun kelamiz, to'g'rimi? Faqat bola o'stir, tug'i, yasha, kir yuchiriy. Lekin biz o'zbek ayollar o'zi aslida juda ham ko'p narsaga loyiqmiz. Lekin mana shu mahsulotlar tufayli, mana shu korporatsiya tufayli insonlar bor yo'g'i 4 million so'm uchun hayot o'zgardi. Mana qarangki, mana shu joyda yangi yer, Jizzax, Sirdaryo, Guliston shahridan juda ham ko'pchilik shogirdlar borishdi. Mana hozir o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rasiz. Haqiqatda etta skuterlarda uchishlari, parashutdan uchishlari, qanaqa bir juda ham bir hayajonli davrdan bo'lsa ham bo'ladi. Mana bu yerda piramidaga borishganda o'sha skuterda bo'lishgan, Misr ehromlarini mana shu joyda ko'rishgan. Qarangki, tuyalarda umrimizda tuyani oldida masalchi men ko'rmaganman. Tuya qanaqa bo'lganini ham deb, mana shu joyda tuyani, hattoki tuyaning ustiga duhlari zo'r ekanki, ustiga minib olishdi. Kechirasiz, shu tuyani ustiga minishga o'zim aslida qo'rqardim, lekin shogirdlarim mendan-da kuchli chiqishdi. Mana qarangki, qanchadan qancha insonlarni hayoti o'zgardi. Siz ham mana shu joyda bo'lishingiz mumkin azizlarim. Faqatgina tanlov sizdan.
Mana qaray, aeroportga chiqayotganimizda, samolyotga chiqayotgan paytlarimizda, hamma ko'taringi kayfiyat, ruhiyat zo'r. Qizlarimiz hammasi bamisol arablarga o'xshashadiki, sal ehtiyotroq bo'linglar, tag'i nima qilib sal nima desam bo'ladi. Tavshirda qolib ketmanglar, o'zbek ayollari chiroyli ekan. Deyishgacha keldim, chunki haqiqatda bizning o'zbek ayollari har bir davlatga borganda ham o'zgacha bo'lib turadi. Mana qarangki, o'sha konferensiya zallarida juda ham chiroyli kayfiyat ko'tarilgan birinchi kun o'zida shunaqa mazza qilib kunlik rejalarimizni tuzib oldik. Mana o'sha Misrda hammalari shu abid payti menimcha shu joyda bo'ldi. Juda ham chiroyli abidlarni uyushtirib berishdi. Hattoki mana shu 7 soat, 8 soat yo'lda borib kelishdi. Ya'ni rost mana 24 soat vaqt ketdi shu joyga borib kelishga. Mana dengizlar atrofi juda ham chiroyli 5 yulduzli mehmonxona. Nima uchun bu tushmas, bu asli haqiqat. Mayli, hozir meni o'chirasiz. Endi o'zimni gaplarim. Demoqchimanki, shu narsani ozgina bo'lsa ham his qilishingizni xohladim. Qarangki, Greenleaf O'zbekistonga endi kirib keldi o'zi aslida. Endi bu yo'g'iga harakat qilish kerak. Faqat mana shu joyda borma, muvaffaqiyatga chiqaman, men ham hayotimni o'zgartiraman. Men ham millioner yoki millioner xonim bo'lish xohlayman degan insonlar bormi? Sekretini aytayman. Aytayman. Xohlaysizmi? Bugundan boshlab qaror qabul qiling. Agar siz hamkor bo'lgan bo'lsangiz bu joyga, siz ham qaror qiling. Agar hali hamkor bo'lmagan bo'lib, ya'ni mehmon bo'lgan bo'lsangiz, bugun o'sha qaror qabul qiling. Uchta insonlar kiradi toifaligi. Mana sekret qatta. Ko'pchilik sekretini so'raydi. Birinchi toifadagi insonlar keladi, faqat iste'molchi bo'lib qolishadi. Mayli, shu mahsulotlar zo'r ekan, oilaga shunaqangi ekoprodukt olib kelaman. Mayli, doimiy mana shu mahsulotni arzon narxda oling. Ko'chadan ham olib yuraman u degan insonlar keladi. Bor oramizda shunaqa insonlar ham. Ikkinchi toifadagi insonlar keladi. Ular, ya'ni do'kon qilaman, ekomarket ochaman, ya'ni savdo sotiq bilan shug'ullanaman. Xalqimni hayotini shunaqa chiroyli toza mahsulotlar bilan savdo sotiqqa yo'lga qo'yaman degan insonlar keladi. Sotuvchilar. Uchinchi toifadagi insonlar, ya'ni biz qilgan insonlar, ya'ni reklama menejeri. Ya'ni nima qilamiz? Biz gapirib-gapirib insonlarga yaxshi mahsulotlarni nima ekanligini tushuntirib olamiz. Doim aytaman shogirdimga, qizlarimizga. Biz nima rasxod qildik o'zi aslida? Kulgilidir, lekin og'zimizga 95 yoki 100 benzin quygan yoki moyga zo'rini qo'ygan keyin gapirasan degan joy yo'q. Nima uchun Alloh bergan bizga shu imkoniyatdan foydalanmasligimiz kerak? Uyda ham o'tirib, ko'chada ham o'tirib g'iybatlashamiz. Ayollar bizga g'iybatgacha nima bo'lamiz? Keling azizlarim, pul topish uchun g'iybatlashaylik. Hayotimizni o'zgartiraylik. Haqiqatda bor yo'g'i 4 million 120 ming so'm. Hayotingizni shunaqa chiroyli darajada o'zgartirish mumkin. Albatta, bunga ko'proq 99.9% o'zingizga bog'liq, xohishingizga bog'liq. Biz shu narsani qila oldikmi? Mana shu yangi yer shahrida qizlarimiz, yigitlarimiz qilisha oldimi? Siz ham bemalol qila olasiz. Bugun yana sizlar bilan ko'rib turganimizga ham xursandman. Bilmaysiz, charchadinglar. Qarayki, qanchadan qancha shogirdlarimiz hayoti o'zgardi. Mana avgust oyida ko'rasizlar, bir nechta shogirdlarimiz yana автопромоушенlarni yutvarishadi. Viktor, vam огромное спасибо за поддержку, постоянно вы мотивацию даете нам, наши партнеры. Mana qarangki, xudo xolasa, Moskvamizda, Moskvada bo'lib o'tadigan 3 yillik to'yda sentyabr oyida bo'lib o'tadi. O'shanda o'zingiz efir orqali ko'rasiz. Mana shu oldingi yil 5 ta inson Moskvada inomarkalarni sohib-sohibasiga aylanishgan bo'lsa, endi xudo xolasa, bu yil Moskvada ishontirib aytamanki, kamida 30 ta inson haqiqatan mashina promotion yetadi, kamida. Hozir aytmaysiz, bizga lotereya o'yinlarimizni o'ynatib berishingiz so'rar edi. So'ramasangiz ham, o'zim so'rab olaman sizdan. Bo'ldi. Sababi, o'zim juda ham yaxshi ko'raman. Nimaga? Bu mahsulotni hozir nima o'ynatamiz? Mahsulotmi? Bo'ldi. Hamma savol. Hamma tayyormi? Hamma qo'lingizga chiptangizni oling. Nima uchun? Bu mahsulot siz uchun yoki qanaqadir chamadan arzimagan bo'lishi mumkin. Lekin siz bugun hayotingizni sinab, haqiqatda omadingizni qanchalik sinashingizni hozir ko'rib chiqamiz. Mayli, bitta. Bosh 2975-chi raqam. 2975-chi raqam. Muzikani zo'rini chalinglar. Tezlashamiz.
2.975. 2.862 rakam. Varlı. İki tane 862. 2.862. 01, yakışlar işliyle. 01.012 rakam. Varlı. 01.012. Mağazı verin. 01.012. Biletleriniz yeter he? İki bölü biletlerimiz. Var mı? Üç geçe saniyemiz. Eğer yok... Haa, barık geldi. Kengiz kontamız var. Kengir muvaffakati rakamımızı 01.083 rakam. 01.083. İkide 0.980 rakam. Tezlaşalımız. İkide 0.988. İkide 0.988. İkide 0.994 rakam. Kazaklı fotoğrafı. Hazır sizge soğuklarını takdim etişedi. Soğuklu alışınızdan aldım. Savalım var sizlere. Siz hemkar mı mihman mısınız? Kim bugün ki mihman? Siz mihman, siz? Mihmansız, siz? Hemkar? Hemkarsız? Mihmansız? Mana uchta mehmonlarimiz bor ekan. Uchta mehmonlarimizni sizga savolim bor. Qarang, siz bugun hamkor bo'lasizmi, bo'lmaysizmi? Lekin bilasiz nima muhim? Har doim aytaman. Sizni bugungi tadbirdan fikringiz muhim. O'zingizni tanishtirasiz. Kim taklif qildi va fikringiz? Qisqa bo'lsin. Suvaygin Bahor. Sherda ishlayman. Shahnoza Bugün ki tadbirdan fikringiz qanaqa? Qilamizmi? Biznesi ikkilanmanglar ayol. Hech ham ikkilanmanglar. Agar ikkilanganda bir xil narsangiz shu hozir qaman. Shunaqa bering. Hech qachon ikkilanmanglar. Şunun için sizlerden bugün katli karar kabul kılışınızı sorayım. Birinciliğe, şu an kabulsin ki ketmek yetliğe. Yaxşı. Kılamız mı? Daha haklısı. Güzel, yaxşı. Siz hamkor mu? Siz? Hamkor. Siz? O sizin fikriniz var. Kim taklif kıldı? Fikriniz. Çetir oturalım sizden. Selamun aleyküm. Katli gelin. Yeni, ne havuz kumandan ben, şükür ve bülçelerden, ne hakikaten ağızdı. Meni Gulbahor degan jiyanim taklif etdi. Gulbahor xonim? Ha, ko'rdik, yaxshi. Shu jiyanim taklif qilganlar uchun keldim. Juda menga yoqdi. Qilamizmi? Albatta. Qiling, ikkilamni. Juda ham yaxshi, tabriklayman. Sog' bo'ling. Sog' rahmat. O'zingizni tanishtiring, kim taklif qildi, fikringiz? Ismim Odina, ammam taklif qildi, sana borapa. Taklif qildi. Rahmat. Qilamizmi? Xudo xolasi. Juda ham yaxshi, tabriklayman. Bu kimga? Aha, güzel yaşa. Hani yaşa kadar işler. Ha, demek hazır mı? Uçun kalk edin, oktu bu siz. Demek birinci çıkan iki de adam yazdığını oynatışı gerekiydi sizlere. Demek siz, biz bilen Xudo xolasa, sentyabr ayı Bali'ye barışke tayyor musunuz? O siz için ruhsat verirsiniz mi? Harakat qilaylik. Shuncha yil ishladik. Hayotimiz o'zgarmadi shu har doimgi kunlik oyligimizda. Kelinglar, o'zimiz o'zimizga ruxsat beraylik. Boyish uchun, dunyo ko'rish uchun va sayohat qilish uchun. Yaxshi kunlik ishlatinglar. Sog' bo'linglar. Tanishganlar uchun. Yana ikkita inson. Nima uchun aynan biz chamadan qo'yamiz? Bilasizmi, yaxshi niyat qilib Çünkü biz bilen ruhçları kılıp çamadanla tutup Ustaz sizi kolizden ogen çamadan idi
deydigan holat uchun sizni chamadan qo'ygan. Mana ikkitasini olaman. Bir. Ikki. Bizda endigi sayohat sababi 3 oydan keyin Bali orollari Indoneziya. Bu chamadonni ikkalar aniq biz bilan ketadi. Korporatsiya har 6 oy, har kvartalda bizga shunaqangi bir promotionni qo'yadi sayohat. 01 057 01 057 aniqlashimiz uchun 00927-chi raqam. Bor? 927. Voy. Ikkita 927. Ha, yaxshi. Hozir fikringiz. Qarang, kim taklif qildi? Bugungi tadbirdan fikringiz va qaroringiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Sherga yig'ilgan aziz mehmonlar, men bugun bu tadbirga mehmonman. To'g'risi, bu yerga kelganimda qo'shilsam, shunaqa fikr bor edi. Hozir 100% rosa ham qiziqib qoldim-da, to'g'risi, chunki bu narsalardan ishlatib ko'rganman. Shaxnoz opa meni taklif qilib qiziqtirgan narsalardan, ularni narsalarni ko'rib, rosa ham qiziqdim. Tadbirdan juda ham katta energiya olib ketyapman, to'g'risi. Hali o'zim qo'shilmaganman, lekin to'g'risi imkoniyatim bo'lmay turganda, lekin orqamdan uni qo'shiladiganlar ko'p top qo'yganman. Yasha. Juda ham yaxshi. Sog' bo'ling. Qare omad sizga, omad sizga pul boqdi. Tabriklayman. Iloh yaxshi kunlarga biz bilan bog'liga. O'z tanishtiringlar, fikringiz kim taklif qildi? Jizzax viloyati Zomin tumanidan keldim. Mana Saidamma Jo'ramov bor va Umida Xo'jayini. Yaxshi. Do'konim bor, do'konga har kuni qiziqtirib, vaqt. Hozir juda qiziqish ortib boryapti. Bo'yam chiqdim bilsalar, keldim. Saidam kelmoqchi edim-da, narsa nima qiladi? Shunga hozir qiziqib qoldim. Hamkor bo'lamizmi? Juda ham yaxshi. Taqsimiz. Qanchalik yaxshi kunlarda ishlatdingiz, yo'qmi? Yaxshi bemalol joy bo'lishi mumkin bo'ladi. Sog' bo'ling. Qaranglar, hozir shunaqangi ajoyib naq Turkiyadan kelingan gaz plita, shunaqami? Duxovka. Bilasizmi, somsani zo'r pishiradi. Haqiqatda tam beramiz. Gazimiz turganda ham-chi, iltimos, kelinlarim aytamanki, mana shu plitada pishiringlar, chunki shunaqa zo'r pishiradi. Tayyormizmi yutib olishga? Kim mana shu duxovkani yutib olsa, pullarni o'ynatib, xamirlarni qilib, somsani bir toshkinga yo'b borib, mana ustoz shu duxovkada somsa deb 2 dona somsani olib borasizlar. Rozimizmi, shartimizga rozimisiz? Qaranglar, tegi bilan bir xil o'tirishni qo'yay. Shu tegida aralashtirsalar-chi degan. Ko'yninglar qolmasin. Eng muvaffaqiyatli insonimiz somsalarni qo'llarida gullatib, gullatib Toshkentga olib boradigan juda ham chiroyli nomer ekan. 01 2 0 6 01 006 o'ylab chiqish shart, majburiyat. Biletingiz bor chiqing, biletingiz, biletingiz bor chiqing. Qani biletingiz? Qani musiqani, qaninglar, boshinglar gardiga. Qo'y. Hamkorimiz mehmonmi? Voy jonlar. Siz kim? Nargiza xonim. Nargiza.
Somsa menga, somsaga tayyormisiz? Somsa bor. Hammangiz guvohsizlar. Chunki somsani yaxshi ko'raman. Qarang, bo'lmasam, bugungi tadbirdan sizning fikringiz kim taklif qildi va qaroringiz? Qarorim qo'shilishga 100% endi aniq. Jiyanim Gulchehra. Gulchehra xonim, ha, sizmi juda ham kuchli qizimiz. Doimiy Toshkentda ko'p qatnab turadilar. Jiyanim Umida ham. Umidani taklif qilsa. Taklif qilsa. Bitta komandasi, o'zi butun Sirdaryo Umidani komandasi shekilli Zeboxon nimalar taklif qildi, juda ham yaxshi. Ilohim mana shu qaroringiz bo'ldi. Qaroringiz xos qo'shilish. Bo'ldi. Baliga boramiz. Xudo xolsa mas yaxshi kunlaringizga ishlating. Omad har doim sizni hech qachon tark etmasin. Samsalar o'ynatib boraman. Hazirlashdim. Sog' bo'ling. Yigitda shunda qarash varasizlar. Endi qarang. Hozir Zebo xonim shunaqa bir shirdri imkoniyatni etdilar. Bu har doim ham bo'lmas edi. Aynan mana shu bugun, shu soniyada, shu kunni o'zida 100% Magrilevga hamkor bo'laman. Ertaga emas, bugun va hozir. Bo'laman degan insonlar bormi? Bitta chiqib yuboring. Faqat ko'p bo'lib ketmasin. 8 dona bor yo'qmi? Nimalari bor ekan? Podarkalari bor ekan. Agar oshib ketsa, berishga tayyormisiz? Tayyorman. Nechta hamkor bo'laman? Muhira, marhamat. Mehnatlaringiz rohat bo'lsin, harakat qilayotgan insonlar. Guliston yangi yer mana shu joylarda juda ham katta imperiya komanda qildi. Mehnatlaringizga rozi bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Shukr, ustozlar.